Bu, Damas. Bu mashinada kapot yo'q. Benzobak qochishni albatta kalit kerak, chunki ichkaridan ochilmaydi. Hali ham o'sha gap. Bittada yopilmaydi. Orqa eshiklari esa ichkaridan umuman ochilmaydi. Mashinaning salondagi narxi 78 million 283 ming so'm. 20 yildan beri faqat mashinaning narxi oshdi. O'zi esa o'sha. Mashinani salondan olish uchun 1 yil kutish kerak. Mana bu bilan esa 1 oyda qo'lga kiritasiz. Ochilishlari chimadan eslatardi. ABS, gidravlika, konditsioner umuman yo'q. Motor shundoqini sizni tagingizda joylashgan, bu degan 365 kun podagrev sideniya sizda doimo yoqi. Prikolnida. Mana yangi Damas 2020 chiqqaniga 2 oy bo'ldi. Eshik okay. Tashqaridan ochiladi. Mana tepada bo'lsa bekilish kerak, pastda bo'lsa ichidan ham ochsa bo'ladi mana. Yopamiz. Bu yoqda mana. Ruchkadan ochamiz deymiz. 5 marta urunamiz, ochiladi. 5 marta urunamiz, ochiladi. Tashqaridan bir marta.